Ummo, bu nom 2010-yildan keyin o'zbek shou-biznesida yarq etib, mislsiz mashhurlikka erishdi. Yoshlar orasida asosan sokin taronalari bilan tanilgan 3 yigit, Zohid, Jasur va Shohruh ko'p o'tmay O'zbekistonda eng sevimli qo'shiqchilarga aylandi. Ular viloyatlar bo'ylab tinimsiz gastrol konsertlarini taqdim etdi. Xorijda, xususan Rossiyada ham bir necha bor konsert berdi. Joriy yilning 18-avgust kuni guruh Samara shahrida gastrol konsert dasturini taqdim etish kerak edi. Konsert oldidan ummonchilardan biri guruhni tark etdi. Aniqlangan ma'lumotlarga qaraganda Zohid Rixsiyev guruhni tark etgan holda endilikda faoliyatini yakka tartibda olib boradi. Guruh nomini qolgan ikki a'zo Jasur va Shohruh saqlab qolmoqda. Jamoa a'zolaridan Shohruh ijtimoiy tarmoqlardagi shaxsiy sahifasi orqali guruhning bir a'zosi jamoani tark etayotgani haqidagi xabar rasman tez kunlarda e'lon qilinishini yozib qoldirgan.